Opangizga tekinga chinni va bogemalar olishni xohlaysizmi? Неожиданно kalla qo'yasiz, bilasizmi? Endilikda siz bizni barcha do'konlarimizdan Uzum nasiya orqali halol, foizsiz, muddatli to'lovga o'zingiz xohlagan mahsulotlaringizni xarid qilishingiz mumkin. А что, так можно было, что ли? Buning uchun hech qanday rasmiy ish joyi kerak emas. Faqatgina pasport va plastik karta orqali bemalol xohlagan mahsulotingizni xarid qilishingiz mumkin. Hammasiga kulib qo'ydim. Bizning muddatli to'lovimizning eng qulay tarafi, xohlasangiz bitta piyola yoki butun komplekt набор ini xarid qilishingiz mumkin. Xuddi bozorda savdo qilgandek savdolashishingiz mumkin. Eng asosiysi, boshlang'ich to'lovsiz. Pulsiz shundoq magazinga kelasiz, xohlagan buyumingizni xarid qilib ketasiz. Sizni Mina Chinni buyumlar do'konlarimizda kutib qolamiz.